Yana ham besh barmoq yemoqchi ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Ukam, yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Yaxshilasizlarmi? Uydagilar yaxshimi? Birinchi bir porsiya besh barmoqlik savol. Ot go'shtidan tayyorlanadigan qazi nimani go'shtidan tayyorlanadi? A. Mol. B. Kuchuk. D. Quyon. C. Ot. Qazi deganingizga qazi yegim kelib ketdi. Shuncha qazi yemanu, nimani go'shtdan bilmas ekanman. Endi to'g'risini aytsam, 90-yilman. Yilim otdi, ot bo'la qolsin. To'g'ri. Javob ot. Bizning bosh homiy Ikrom besh barmog'i. Diqqat, ikkinchi savol. Ushbu savol 2 kilogramm baliq evaziga bo'ladi. Diqqat, savol. Ikkita kallalik ajdarhoning kallasi nechta? A. 4 ta. B. 5 ta. T. Hamma javoblar to'g'ri. S. 2 ta. Man bilaman, S-ni tanlayman, S-ni. To'g'ri, to'g'ri topdingiz. Agar xohlasangiz, 2 kilolik baliq bilan 5 barmoq olib ketishingiz mumkin. Xohlamasangiz, o'yinni davom ettiramiz. Yo'q, baliq bilan 5 barmoqni olib ketaveraman. U yog'iga kalam ishlamaydi, qiyin ekan savolinglar. Mana kim 5 barmoq ish xohlaydi degan ko'rsatuvda 5 barmoq bilan baliq yutib oldim. Bu o'yin rost ekan. Kelinglar, Chennayga Ikrom 5 barmoqga. Résolution pour le nouveau millénaire. Mêlé, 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 millénaire, donne-moi une bonne.